Kamoliddin bilan birgamiz. Ijarachilarimizni bog' yer maydonlarida yetishtirgan ko'chatlarni reklamasini boshlayapmiz. Kamoliddin aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hozir bu Kamoliddin aka gilos bu? Ha, bu Necha yillik? Турецкий gilos, 3 yosh. 3 yosh. Hozir mana shularni narxlarini aytib ketaveramizmi ya? Ha. Narxlari nechi bo'ladi mana shuni? Bular 25 mingdan 40 minggacha. Uni ikki oyga 40 ming so'mlik aka. Ha. U tomondan. Yangi, ha, yangi nav. Buni navi qanaqa? Spina bor, bu yerda mingta to'rt. Yana 3-4 ta daftarga yozib qo'yganmiz. 25 mingdan qancha dedingiz? 25 mingdan 40 minggacha. 40 minggacha. Kattalari 40 ming. Aha. Chinari 25 ming. 25. Endi sonini qancha bor hozir mana shu yerda giloslar taxminan? 10 mingdan oshiq. 10 mingdan oshiq. Kekisiga o'tamiz. Mahalliylari bor. Bu Pinkledi olma. Pinkledi olma. Mana hozir o'sha yo'lni bo'yidagi eng brend bo'lgan, ha? Sotyapti. Va yoshi 2 yosh, ha? Yangi nav. Yangi nav. Pinkledi olma. Hop. Bular narxi nechi puldan? Bularni 20 ming qilib beryapmiz. 20 ming. Bo'lishi. Ko'proq olsa kelishtirib beramiz. Ekish xizmatlari ham o'zimiz. Soni bor. Sonlari aniq, ha. Sonlari. Bu 10 mingdan oshiqmi? Bu ham yo'q, ko'proq. Ko'proq. Bu Nok. Nok. Ichida Noki ham bor. Karmen nok. Yonidagi Izabela bexi. Ulardan narxi 20 ming so'm. 20 ming so'mdan. 2 yoshli. Mana olma, u pinkledi olmani davomi. Davomi. Bu bexi. Bexi sort qanaqa? Izabela bilan olma bexi. Ular 2 yosh, ha? Ha, 2 yosh. Ular bodommi deyman? Yo'q, buni Splendor Sliva yangi chiqqan navi. Slivani yangi navi. Tepasi ikkisi bo'ladi. Mana shu Toshkentda Fuji bozorida ham 25-30 ming oldi kilosini. Yana bir 4-5 xil slivani navi bor. Ko'chat nechi pul? Bu ham 20 ming. Bu ham 20 ming. Hop, shaftolilar. Shaftoli. Shaftolini 8 xil navi bor. Mana shu yerdan olaverasiz, mana shunday. Buni oxirigacha mana suhbatlar tomonidan oling, oxirigacha o'zi shaftolini har xil navlari ekan, ha bu. Hozirgi eng yangi chiqqan navlardan bular. Qaysi misol? Fantaziya bor, Big Ben bor, Big Ben, Nargiz degani bor, Rani Elbert bor. Eski navi ham bor, yangi navi. Necha xil tur hozir? 8 xil. 8. Hozir umuman taklif qilgan ko'chatlar, yetishgan ko'chatlar soni qancha bormi? 100 ming. 100 mingta, 100 mingta ko'chat. Buni pasti hamda endi hozir ko'rinadi. Uzamdek oling, bunday tepalardan ko'rsating. Tepadan tepadan deb ko'rsatib, mana shunday qilib. Endi qarang. Yo'q, qanday bizga ko'rsatingda nima? Bizga qarang, men gap boshlagan. Qanday usulda yetishtirilgan bu? Bular hammasi inventromi yo bo'lmasam podvoy usuldami yo qanday nima deyiladi, ulama ichida podvoy ham.